assalomu alaykum youtube ahli men chiqarayotgan videolarim barchangizga manzur kelyapti degan umiddaman va kanalimga e, yangi bo'lsangiz kanalimga yangi bo'lsangiz obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha va e, ushbu videoga bittagina like kutib qolaman sizlardan bundanda qiziq videolar xudo xohlasa chiqarishga harakat qilaman shunchaki sizlar qo'llab quvvatlab tursanglar va kommentariyada nima chiqarishim bo'yicha yozsanglar kommentariyaga men o'shanga qarab video tayyorlayman ho'p bugungi videoroligim ikki endline shu programma orqali yuzsa nomer olish va o'shani telegram ochib turib bloklab qo'yish haqida bo'ladi bloklab qo'yish qanaqa misol uchun siz ua nomer oldingiz uni telegram ochdingiz va o'shani alohida o'ziz kod qo'yib qo'yasiz birontasi shu nomerga akkaunt ochaman ochmoqchi bo'lsa o'sha siz kiritgan kodni kiritmasa bu akkaunt ochilmaydi demak bu sizlarni ko'p kuttirmagan holatda ushbu videoga start beramiz va boshlaymiz qani demak boshladik va biz u nomerga olish uchun e dasturiga kiramiz buni siz play marketdan yuklab ololmaysiz chunki play marketda bu dastur yo'q men ссылка описанiada qoldiraman ushbu nimani ссылкаsini biz sigin kirganimizdan keyin sigen up nimasiga xohlagan yozib tashlayveramiz farqi yo'q xohlagan narsani va jmaya nuqta com deb yozamiz va kodiga ham qizig'i yo'q xohlagan tugmalardan foydalanib ezamiz va creati akcauntga bosamiz va continue uh, ba'zi bir uh nimalarda Um, youtubed vi, ko'rgan videolarimda um, bitta akkauntga google akkauntga bitta us nomer olish mumkin lekin biz bu dastur orqali ko'plab us nomer olishimiz mumkin bo'ladi va birinchida seap ruxsat berish ma location shunga kiramiz va kirganimizdan keyin автоматически bizga har xil nomerlar mana ko'rib turgan beshta nomer taqdim etadi biz o'zimiz yoqqan nomern tanlaymiz va ko'k rangdag changi ar kodi o'shanga bossangiz mabodo boshidagi raqam uch xonali raqamni biz o'shani kiritsa o'shanaqa nomerlar bo'lsa shunga taqqoslab chiqarib beradi o'shanaqa nimalar mana biz to'qson to'qson to'qqiz nomer oldik yuzta nomerimizni mana ko'rib turganinglardek endi biz bunga telegram ochamiz shari namber telegraf va biz telegrafdan o'zimizni nimamizni сохranit qilib olamiz bu doim keyingi safar yana qaytadan установка qilmasdan shunday qirasizlar login out deb chiqib sozlamalarida bor out qilib chiqib ketib endi xohlagan narsani yozib turib gmail nuqta com va kodiga xohlagan kod kiritaverasizlar u farqi yo'q mana men ko'plab usa nomer olganman to'g'risi plyus telegramdan bor bu narsa birda o'chirib yuboramiz va bizga o'sha dastur orqali kod keladi biz o'sha kodni kiritamiz biroz kutamiz internet yaxshi ishlamayapti shuning uchun hozir anaa yetmish 77 421 bizning kodimiz shu kodni kiritamiz mana biz usa nomer ochdik telegram buni kimdir ochgan ekan chunki ochmaganda ism familiya hamma hammayoq kelib chiqardi shuning uchun ochilgani uchun biz o'zimizni nomimizga o'zlashtirib olamiz shuning uchun ham kod qo'yaman bloklashni o'rgatib ketaman deb o'shaning uchun aytdim bilab bo'ladim, misol uchun yana birontasi nima qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa siz o'shidan kodlab qo'ysiz, hech kim sizni nimangizni ocholmaydi akkaunt shaxsiy narsalar bo'ladigan bo'lsa hech kim sizdan boshqasi bilmaydi I, biz maxfiylikka qurilmalar mana xiomi mi c shu ochilgan ekan bir necha soatlardan keyin buni seanslarda yo'qotsak ham bo'ladi biz chunki yangiligimiz uchun yangi ochganimiz uchun biz buni hozir yo'qotamiz kamida ikki uch soatdan keyin to'xtatsak bo'ladi buni chiqarib yuborsa bo'ladi maxfiylikka kiramiz ikki bosqichli tasdiqlash shunga kerib o'zimiz oi parol o'rnatishga kiramiz o'zimiz nima qilgan kodni kiritamiz esda qolarli misol uchun men shu kodni kiritaman va takroran yana yozamiz o'sha nomerni va parol esda qolish uchun xohlagan narsani yozib qo'yishinglar mumkin men kod blok deb qo'yaman elektron pochta xohlasanglar kiritsanglar bo'ladi kiritsanglar uzoqqa cho'zilib ketadi shart ham emas u men o'shaning uchun kiritmayman kerak emas va mana ko'rib turganinglardek biz o'sha usa nomer ochdik blokladik endi buni sizlarga tushuntirish maqsadida boshqa plyus orqali men sizlarga tushuntirib o'taman plus bir va biz копировать qilib olganmiz birni o'chirib demak bunga kiramiz mana kod ko'rinadi endi ochilib ketadi shu yerda ham kod kiritiladi va bundan keyin siz kiritgan kodni kiritish kiritishga to'g'ri keladi hozir ko'ramiz buni to'qson to'rt yuz sakson besh internet biroz yaxshiemas mana ko'rib turganinglar mana kod blok biz eslatmoqchi bo'lgan parolni men kod blok deb yozgan edim o'sha şey, turibdi xohlasanglar o'zinglar kodinglarni yozib qo'yishingiz şey mumkin bo'lmasam o'zinglar esda qolarli narsa yozib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi men o'zim kiritgan kodni kiritaman bu yerga va kiritganimdan keyin mana o'sha telegramimiz ochildi xudo xohlasa e, keyin um, boshida aytib o'tgandim ko'plab usa nomer olish mumkin deb buni bunisiga ham alohida um, video chiqaraman kamida ikkita uchta usa nomer olib sizlar bilan birga bo'lib nima qilaman xudo xohlasa videoyim yoqqan bo'lsa sizlardan boshida so'rab o'tganimdek kutib qolaman layk komena